assalomu alaykum hurmatli alobot akademiyasining kuzatuvchilari maridbeko shohruzafar o'g'li ilm togiga qo'yilgan narvon yoxud ulug'bek madrasasi madrasa peshtoqidagi yozuvlar sharhi ekranda ko'rib turganingiz ulug'bek madrasasi suratga olingan rasm bu yerda sulsxatida yozilgan Al-ilmu la man ahu sadaqa rasulun nabiy deb. rasuluu nabiy deb yozilibdi mazmunini qaraydigan bo'lsak ilmni man qilish ya'ni o'rgatmaslik mumkin emas uning rasuli to'g'ri aytdi ushbu hadisning endi izohiga o'tamiz ilm ilohiy ne'mat u ustoz shogird an'anasi orqali avloddan avlodga o'tib kelmoqda olim inson o'z ilmini sir tutmasdan uni o'zidan keyingilarga o'rgatishi kerak bu haqida qur'oni karimda quyidagi oyat kelgan mo'minlar yoppasiga jangga dunyo ishlariga chiqishlari shart emas ularning har bir guruhidan bir toifa chiqmaydimi qolganlari payg'ambardan dinni o'rganib qavmlari ularga jangdan qaytib kelgach gunohdan saqlanishlari uchun ularni ogohlantirmaydilarmi tavba surasi 122 oyat ayet. oyatdan xulosa qilish mumkin ilmga o'quvi yetadigan kimsalar ilmni o'rganishlari va o'rganganlarini el orasida ta'lim berishlik bilan yoyishlari kerak zero har bir ilmning hayotimizda o'ziga yarasha ahamiyati bor deylik kishida islomiy ilm mavjud bo'lmasa bunday in insondan har qanday yomonlikni kutish mumkin bo'ladi tibbiy ilm bo'lmasa yer yuzida kasallikka qarshi kurash olib borilmaydi dehqonchilik ilmi bo'lmasa yerda ekin o'stira olmaymiz shuning uchun ilm sir tutilmasligi kerak uni sir saqlash joiz emas chunki ilmsiz insonning ahvoli tubanlikdir faqih alloh undan rozi bo'lsin aytadi otamning hifs iskandar daroniydan hikoya qilganlarini eshitdim u kishi alloh rahmat qilsin samarqand ulamolaridan edi u kishining oldiga bir kishi kelib o'g'lim meni urib qiynaydi dedi subhanalloh o'g'il ham otani uradimi ha meni urib og'ritdi sen unga ta'lim tarbiya odob axloq berdingmi yo'q sen unga qur'onni o'rgatdingmi yo'q o'g'ling nima ish qiladi dehqonchilik Olin, minib, de, atip, üçün, Shubhait, bolse, seni urushiga sabab bo'ladigan biron narsa o'rgatganmiding yo'q olim aytdiki balki o'g'ling tongda eshakka minib ho'kizlari oldida itini ergashtirib dalasiga ketayotib qur'on o'qishni bilmagani uchun qo'shiq aytib ketayotgan bo'lsa shu payt sen o'g'lingga ro'baro kelib qolgan bo'lsang seni ham bir mol deb o'ylagandir boshingni yormagani uchun xudoga hamd aytgan bu voqea orqali siz farzandidan ilmini ayro tutgan ota fojiasini guvohi bo'lishingiz mumkin ilmga monelik qilish joiz emas unga qalbida rag'bat bor bo'lgan inson siz sabab bilimsizlik zulmatlari ichida yurishga majbur bo'lib qolmasin zero ilm alloh tomonidan amr qilingan farz unga qarshilik qilishga hech kimning haqqi yo'q e'tiboringiz uchun rahmat